Assalomu alaykum, bo'lajak dasturchilar. Sizlar bilan Farruh Developer. Mana nihoyat sizlar bilan operatorlar mavzusiga yetib keldik. Bugun sizlar bilan operatorlardan ikkitasi bilan tanishib olamiz. Bittasi arifmetik operatorlar, ikkinchisi assignment operatorlar bilan. Yana biz tanishadiganlarimiz mez obyekt bo'ladi. Bugun xudo xolisa praktikali dars bo'ladi. Ya'ni misollar ham yechib ko'rishga harakat qilamiz. Birinchi qiladigan ishimiz operatorlar o'zi nima? Operatorlar o'zbekchaga amallar deb tarjima qilishgan. Lekin men tarjima qilishni yoqtirmadim. O'shaning uchun operatorlar deb qoldiraman. Xo'p, operatorlar operator deb tarjima qilamiz. Xo'p, operatorlar o'zi nima uchun kerak? Operatorlar bizda esingizda bo'lsa, variable bilan tanishtirgan edim. Variablelarda endi biz qanaqadir expression, ya'ni qanaqadir ifoda qilmoqchi bo'lsak, misol uchun qo'shishga o'xshagan, ayirishga o'xshagan ifoda qilmoqchi bo'lsak, bizda operatorlar kerak bo'ladi. Xo'p, operatorlar juda ham sodda bo'lib matematik, arifmetik operator ko'rinib turibdi, ortidan matematik operatorlar. Xo'p, kelinglar birinchi mana shu operatorlardan boshlab tanishtirishni boshlayman. Bizda boshqa operatorlar ham bor, lekin ularni keyingi darsda ko'ramiz. Xo'p, bizda arifmetik operatorlarga oddiy qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish, darajaga oshirish va qoldiq qolish operatorlari kiradi. Mana shu bizani arifmetik operatorlarimizni hisoblanadi. Xo'p, arifmetik operatorlar yordamida biz olgan amallarni bajarsak bo'ladi. Kelinglar buni ko'rsatib beraman. A degan variable kiritaman. Unga qiymat beraman. Misol uchun 10. B degan variable kiritaman. Unga qiymat beraman. Misol uchun 30. Ana endi biz console ekranga chiqarish komandasi yordamida A ni B ga qo'shdikman. Ya'ni biz A variableni B variableiga qo'shishimiz uchun bizda arifmetik operatordan foydalaniladi. Arifmetik operator bizda mana mana qo'shuv belgisi. Bizda mana shu asosiy arifmetik operatorlar hisoblanadi. Ana endi buni biz ishga tushiramiz. Mana bu play button bor, buni o'rnatib olish uchun. Hop. Mana extension bo'limiga kiramiz. Extension bo'limida code runner bor, shuni o'rnatib olsangiz sizlarda ham shunaqa button paydo bo'ladi. Va mana bitta bosadigan bo'lsam, menda 10 ni 30 ga qo'shdi va menga 40 chiqarib berdi. Kelinglar endi sonni o'zgartirib qo'yaman. 100 deyman. Yana bosaman, 130 chiqarib berdi. Qolgan operatorlar ham xuddi shunaqa ishlaydi. Hozir ko'rsatib beraman. Ayirish, ko'paytirish va bo'lish. Hammasi xuddi shunaqa ishlaydi. Ya'ni misol uchun qo'shganda 130 chiqarib beryapti, ya'ni 100 ga 30 qo'shyapti. 100 dan 30 ayiryapti, 100 ga 30 ko'paytiryapti, bo'lyapti bu yerda. Ko'radigan bo'lsak, bizani 4 ta asosiy operatorimiz va qo'shimcha operatorlarga bizda darajaga oshirish va qoldiq qolish operatori bor. Keling, buni ham ko'rsataman. Darajaga oshirish va qoldiq qolish. Xo'p, darajaga oshirish degani o'zi nima degani? Darajaga oshirishni takrorlab ketadigan bo'lsak, misol uchun 5 ikkinchi darajasi degani yoki 3-chi darajasi degani 5 uch marta o'ziga o'zini ko'paytirish, ya'ni 5 ko'paytirilgan 5 ko'paytirilgan 5 degani. Yoki 10 ni 5-chi darajasi degani 10 marta yo, 5 marta 10 ni o'ziga ko'paytiramiz. Mana bu bizda 10 ni 5-chi darajasini beradi. JavaScriptda biz buni darajaga oshirishni mez operator, mez obyekt yordamida qilsak bo'ladi yoki bizda yangi operatorimiz bor, mana shu operator yordamida amalga oshirsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda a ni 1-chi darajasi degani hop 100 ni 30 marta o'zini o'ziga ko'paytirib chiqadi. Juda ham katta son bo'lib ketar ekan. Kelinglar shuni 30 emas, 3 qilib qo'ying. Ya'ni 103 marta o'zini o'ziga ko'paytiradi, mana ko'radigan bo'lsak. Hop, darajani ham ko'rib oldik. Keyingi narsa bizda qoldiq. Qoldiq deganda bizda qoldiqni topib beradi. Ya'ni 103 ga bo'ladi, qoldig'i 1 bo'ladi o'zi. Hozir 1 chiqarib berish kerak, hozir ko'ramiz. Mana bilan kommentariyaga yozib turing, ko'ramiz, 1 chiqadimi yo'q. Hop. Bitta ishga tushiraman.
bizda bo'lib bo'lib qoldi. Mana buni qoldiq, ya'ni foiz belgisiga almashtirsangiz bu qoldiqqa beradi. Hop, yana bitishga tushiboramiz. Nechta indeks ko'lab chiqaringlar ekranga. Ya'ni bizda AppJS'imiz yo'q-ku. AppJS live serverda ochib olaman. Solo jo konsolga o'tadigan bo'lsak, bizda mana bir chiqarib berdi. Ya'ni hammasi ishlayapti joyida. Ko'radigan bo'lsak, operatorlarning umuman qiyin joyi yo'q bizga. Ya'ni arifmetik operatorlarimiz juda ham sodda. Buni bu maktabda 2-sinfdan boshlab o'qitishadi. Qo'shib ayrular. Qoldilari 4-sinfda ko'rgan bo'lsangizlarga. Xo'p, ana endi bu narsalarni bilib oldik, hammasi ishlayapti mana. Hop. Bizga hamcha ko'radigan bo'lsak, hammasi ishlayapti. Ya'ni konsol oynasini ochib ko'rdik. Hop, endi keyingi operatorimiz bizda assignment operator. Buni uni ko'rmagansizlar, juda ham sodda narsa bu. Assignment operator bu bizda teng belgisi. Ya'ni buni ishlatdinglar mana. Bu qiymat berish operatori. Assignment degani o'zi qiymat berish degani. Arifmetik. Assignment operator. Bo'lsa bitta bizani assignment operatorimiz bor. Hop. Boshqa assignment operator ham bor, kerak emas bizga hozir. Hop. Assignment operator sifatida biz teng belgisini ishlatar ekanmiz. Misol uchun bu post name deyman. Qolgan narsamizni yozsak bo'ladi. Mana teng belgisini qo'ydik va qiymat berishdan foydalandik. Va ichiga misol uchun hello world. Hello world nasl ismini yozib qo'yaman. Faro. Ana endi bu assignment operator qiymat berish operatori hisoblanadi va matematikadagi teng belgisi emas. Ya'ni bu matematika bilan adashtirmanglar hech qachon. Ya'ni matematikada boshqacha bu teng belgi. Bizda boshqacha. Ya'ni dasturlashdagi teng belgisi emas. Buni bizda qiymat berish operatorini ham bilib oldik. To'g'rirog'i buni bilardik. Endi otini bilib oldik. Qizig'i, birinchi o'zini bilib, keyin otini bilish. Hop. Ana mana shu ikkita narsa bizda ko'tiladigan operatorlar edi. Buni matematikadan boshqacha deganimiz sababini keyinroq boshqa operatorga o'tganimda tushuntirib beraman. Ana endi bugun mezobyektga ham to'xtalib o'tamiz. Mezobyekt bugun nimaga kerak desangiz, o'zi mezobyekt qo'shmoqchi emas edim. Praktika misollar bor. Shu misollarni yechishimiz uchun bizga mezobyekt kerak bo'ladi. Xo'p. Ana endi mezobyekt bu o'zi nima? Mezobyektni qisqacha aytadigan bo'lsam, bu konstruktor funksiya hisoblanadi. Konstruktor funksiyalar haqida boshingizni og'ritib o'tirmanglar. Konstruktor funksiyalarga keyinroq to'xtalamiz. Sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, bu JavaScriptda yozilgan tayyor funksiyalar desak bo'ladi. Ya'ni bizda qanaqadir darajani hisoblashga yozib hisoblashga yoki matematik narsalarni hisoblash uchun bizda tayyor operatorlar mavjud. Ularni to'rttasini yozib qo'yganman. Bular bizga kerak bo'ladiganlari. Bundan tashqari ham qilyotibdi. Hop. Google'ga kirib, mes object just in JavaScript yozsangiz. Mana demo bizga misollar bilan keltirib o'tgan. Biz bugun ko'rishimiz kerak bo'lganlarini ko'ramiz. Bizda bittasi daraja, ya'ni power darajani beradi. Hop. Square bu ildiz. Hop, p. Bizda 3.14 sonini beradi va abs bu absolyut degani. Absolyut bu mutlaq, ya'ni modul. O'zbekchasiga adashmasam modul edi. Absolyut. Ya'ni bizda bu qanaqa yoziladi endi? Buni yozish uchun, mez obyektlarni yozish uchun har doim m kattada yozilib, mez deb yoziladi har doim. Ya'ni mez obyektlari boshida mez so'zi bilan boshlanadi va nuqta qo'yiladi. Nuqtadan keyin mana ko'radigan bo'lsak, bir qancha bizda matematik operatorlar mavjud.
bizga kerakliklarni, misol uchun menga pav kerak. Ko'radigan bo'lsam. Hop. Yasmay qoling. Pav deb yozaman, mana chiqib keldi. Bu bizga nima beradi? Hop, mes pav bizga nomiga oladigan bo'lsam, bu darajani beradi. Darajani mamutni ko'rdik-ku deyishim mumkin. Bu keyroq paydo bo'lgan. Bundan oldin, ya'ni bu bo'lishidan oldin bizda power ishlatilardi. Bu ham hozir ishlatiladi, lekin bu misol uchun ichiga ikkita narsa yoziladi. Birinchisi, hop. O'zi daraja nima edi? Buni yana eslab olsak, misol uchun, hop. To'g'ri. 3-chi darajasi degani 3 marta to'g'ri o'ziga ko'paytirish degani. Ya'ni bizda birinchi manami qism to'rimiz bizda asosi, manami bizda tepadagi indeksi, ya'ni darajasi. Ya'ni ikkita narsa yoziladi. Birinchi asosi, ikkinchisi o'sha tepasida turgan darajasi. To'g'ri 3-chi darajasi mana bizda qanaqa yoziladi. Buni arifmetik operatorlarda qanaqa yozardik? Arifmetik operatorlarda bunaqa to'g'ri 3-chi darajasi yozardik. Mes pavda bunaqa ko'rinishda yoziladi. Ikkalasi deyarli, ikkalasi bir xil ishlaydi. Avvalan kommentariyga o'qib qo'yaman. Bularni ham o'qib qo'ydim. Bularni ham o'qib qo'ydim. Ana endi bularga misol uchun son ham bersam bo'ladi. A, B desam, u tepadan olib kelsam. A'ni, B'ni bizda A'yimiz 100, 3-chi darajasi nima bo'ladi? 100 ni 3-chi darajasi, ya'ni 100 ni 3 marta o'ziga ko'paytirish degani. Hop, 4-chi daraja bo'lsa 4 marta bo'ladi. Mana bunaqa. Yana 100 bo'ladi. Mana qiyin narsa emas. Sizda hozircha 3 bo'lsa, hop, va buni variablega olib chiqarsak bo'ladi. Misol uchun value deydi. Va value-ni ekranga chiqarib qo'yamiz. Hop, ko'radigan bo'lsak, ampga value deb yozaman. Value-ni qiymatini chiqarib berdi. Yoki to'g'ridan to'g'ri konsolga chiqarsak bo'ladi. Mana chiqib keldi, ko'rdinglar? Bu bizda mes pow, ya'ni power. Qiymatni mana ekranga ham chiqarib oldik. Hop. Darajani cho'mogan bo'lsak, endi ildizga to'xtalamiz. Biz bizda square misol uchun ildizni ko'radigan bo'lsak, mana ham ko'rinishda bo'ladi ildiz. Hop, ildiz bu darajani teskarisi. Ya'ni biz misol uchun to'g'ri ikkinchi darajasi degani to'g'ri o'ziga o'zini ko'paytirish degani. Ya'ni to'g'ri ko'paytirilgan to'g'ri 2 marta ko'paytirdik. Hop. Biz bu yerda necha chiqadi? 16. Ana endi ildiz buni teskari varianti. Agar biz 16 ni ildizini oladigan bo'lsak, hop, shu square belgisini olib olaymi? Simulated square. Symbol deydi. Mana chiqarib berdi. Ya'ni biz 16 ni ildizi teskarisi bo'ladi. Ya'ni bunami bizda 16 ni ildizdan chiqaradigan bo'lsak, bizga to'g'ri chiqarib beradi. Bu faqat kvadratlarga ishlaydi ildiz. Endi jam murakkablashmaymiz. Boshqa 3-chi darajali ildizlar ham bor, ular kerak emas bizga. Misol uchun 64 ildizi, ya'ni 64 ildizi bizda 8 chiqib keladi, chunki 8 ni 8 ga ko'paytirsak bizda 64 kvadrat darajani teskarisi desak bo'ladi. Ya'ni kvadrat darajani teskarisi bu ildiz. Ya'ni bu ikkitali ildiz. Hop, ildizi bizda qanaqa yoziladi? Bu ham xuddi mes deb yoziladi. Mesga square deb yozamiz, square deb. Misol uchun 64 deydigan bo'lsam, rangi
buni ekranga chiqarishimiz kerak. Kelinglar, men buni o'zgaruvchan variable boshlang'ich qiymat bermasdan kiritaman. Buni boshida mana bunga tengladik. Buni oxiriga olib qo'ysam, bo'lyuni. Bu yerda nima bo'ldi? Oldin hech qanaqa qiymat bermadik, keyin qiymat berdik. Hop, mana bu yerda endi o'sha qiymatni o'zgartiraman, bo'lyu. Ya'ni bo'lyu shunga tengdir. Endi mana bu oxirgisi chiqadi. Ya'ni bu ustidan bosib o'tib ketadi buni. Mana ko'radigan bo'lsam, mana 8 chiqdi. Hop, 25 dan ildiz chiqaradigan bo'lsak, u sizga 5 beradi. Endi bu mavzu matematikani bilmaganlar uchun qiyin tuyulishi mumkin, lekin bu juda ham sodda qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bitiskiy narsalar qiyin emas. Ozgina matematikani o'qib olsangiz, narsa bo'ladi. Hop. Ya'ni juda ham sodda narsalar. Hop, keyingi narsa pi. Pi bu o'zgarmas konstanta hisoblanadi. Doiraning yuzini topish uchun kerak bo'ladi. Misollarimizda bor ekan, hozir beradigan praktikamda o'shaning uchun ko'rsatib ketaman. Endi buni yudinglar. Biz nuqta qo'yib, kattada pi deb yozamiz. Ikkalasi ham kattada, e'tibor beringlar. Va i. Va buni ko'radigan bo'lsam, 3.14 uzun son bor orqasida. Bizga muhim 3.14. Ko'radigan bo'lsak, biz bizda dasturlashda matematik narsalarni dasturlashda qanaqa yozishni ko'rsatib ketaman. Misol uchun matematikada bunaqa yozamiz, biz dasturlashda bunaqa yozamiz. Bizda hozir matematika ketmayapti. Bizda matematik matematikani biz dasturlashga o'giryapmiz. Ko'radigan bo'lsak, mez obyektlar yordamida. Ana endi keyingisi modul. Modul ham bunaqa qiyin emas. Modul bu mutloq degani o'zi, absolyut o'zi kelib chiqadi. Buni ichiga nima yozishimizdan qat'iy nazar, ya'ni plus mi, minus sonmi, son yoziladi ichiga. Qanaqa son yozishimizdan qat'iy nazar, bundan plus belgisi, plus ya'ni musbat son chiqib keladi. Misol uchun minus 10 deb yozdim, minus 10 imiz bizda 10 bo'lib chiqib keladi, 10 ham 10 bo'lib chiqib keladi. Minus 5 ham 5 bo'lib chiqib keladi, 5 ham 5 bo'lib chiqib keladi. Mana qiyin narsa emas bo'ldi. Mana asosiy narsalarimiz ham o'tib oldik. Mana endi bularni bizlardan to'rtta narsa o'tdi. Tarkib qo'ydi, ya'ni bitta qaytarib olsak, biz arifmetik operatorlarni o'tdik. Ularga qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish, daraja va qoldiq. Qiymat berish operatori, assignment operatori ham o'tdik. Bizga teng belgisi va mez obyektdan to'rtta narsa o'tdik. Pov daraja, ya'ni mez dot pov, kengisi square, mez dot square y, misol uchun ildiz. Hop, pi o'zgarmas son, bu konstanta. Keyin bizda absolyut modulni o'tdik. Bularni o'tishimdan sabab endi misol ishlaymiz. O'zbek tilida lekin kitobli kam ekan. Zo'r kitob topdim. Qudratdagi Abdurahimovga tegishli. Hop, bu kitobda endi Java'da bo'lsa ham, lekin JavaScript'da bemalol qilsak bo'ladi bu ishlarni. Faqat ozgina ko'rsatib ketaman, JavaScript'ga moslatib, Java'da sal boshqacharoq qilinadi bu ishlar. JavaScript'ga moslab ko'rsatib ketaman. Bizda birinchisi bu kitobni kanalga tashlab qo'yaman. Hop. Bu kitob tekin ekan, o'zlar tomonlaridan berilgan. Hop. Bu kitobda birinchi 40 ta masalani yechishingiz kerak bo'ladi, sizlarga vazifa bo'ladi. Ha, bu 40 bu kitobni ochganingizda azar narsalar yozib chiqilgan. Va birinchi mavzu, uchinchi mavzuni qaraydigan bo'lsak, kiritish, chiqarish va o'zlashtirish operatorlarini qo'yibdilar. Endi bu operatorlar deganda boshqa narsa nazarda tutilyapti. Bu JavaScriptda boya aytib o'tganimdek, JavaScriptga xos emas. JavaScriptga moslab ishlashni ko'rsatib beraman. Keyin bemalol o'zingizlar ishlab ketaverasizlar. Soddaroq qilib tushuntiraman. Bizda kiritish, chiqarishga yangi kodlar qo'shib o'tirmayman. Oddiy variable bilan hal qilib ketamiz. Hop, bu kitobda ko'radigan bo'lsak, 40 ta misol berilgan. Hop, birinchisi mana ko'radigan bo'lsak, misolda bizda tenglama berilyapti, ya'ni matematik tenglama. Buni dasturlash ko'rinishiga o'tkazib bersak bo'ldi. Ya'ni qiladigan ishimiz endi shu misolni yechib ko'rsatib bering. Hamlarni kommentariyga qo'yaman.
birinchi misol. Birinchi misolda bizaga ko'radigan bo'lsak, berilgani, ya'ni berilgan degani bizada bir xil ko'rinishda kiritib ketaman. Ya'ni kiritish JavaScriptda kiritish deb olmaymiz. Uni bir xil sifatida kiritib kelaylik. A deyman, xohlagan sonimizni kiritamiz. Soddaroq qilish uchun. Keyin biz ni top berishimiz kerak. Matematik ifodasi berib qo'yilgan, biz dasturlashga o'girib qo'ysak bo'ldi. Let p deyman. Ni topishimiz nima ekan? 4 ko'paytirilgan a ekan. Ya'ni yozib qo'yibdi 4 ko'paytirilgan a. Bizda mana bu nuqta yulduzcha bilan beriladi. Va konsolga p ni chiqaradigan bo'lsam, i mana bu yerda kommentariy yozib qo'yaman. Mana bizda 40 ni chiqarib berdi. Ya'ni 10 ni 4 ga ko'paytirib 40 chiqardi. Biz kiritishdagi qiymat qolganimizcha o'zgartirsak bo'ladi. Mana ko'radigan bo'lsak, yana o'zgardi. Mana birinchi misol yechildi. Keyingi qiyroq misollardan ko'raylik. 5-chi misol. Hop, 5-chi misol. 5-chi misolda qiladigan ishimiz. Hop, bizga b a berilgan ekan, b bilan c ni topishimiz kerak. Hop, let deyman, a deyman, a ni misol uchun. Qolgan qiymat berishimiz mumkin. Tepani kommentariyga yozib turaman. Hop, b-imiz. Teng ekan. Katta kichkina. Qolasaylik, katta qolasaylik, kichkina olaylik. Juda katta farqi yo'q. Hop, a kubga teng. A kubni biz yozishimiz mumkin. A ko'paytirilgan. Ikkita ko'paytirilgan 3 deb yozishimiz mumkin. Yoki power bilan yozishimiz mumkin. Mass power bilan. Mass power. Ana 3 darajasi. Bunaqa ko'rinishda yozishimiz mumkin. Keyingi narsa. Bizda s bor ekan. Hop, s-imiz. Ko'radigan bo'lsak, 6 turibdi, ya'ni 6 ni yozib olamiz. Ko'paytirilgan necha? A kvadrat bo'ldi. Hop, a kvadratni qanaqa yozamiz? A kvadratni qanaqa yozsak bo'ladi? Hop, yoki pov bilan yozsak bo'ladi. Ya'ni mes.pov. A, ikki. Qanaqa ko'rinishda yozsak bo'ladi? Hop, endi konsolga b bilan ni chiqaraman. Bizga hisob kitob qo'yaman. 125 150. Mana qanaqa 5-chi misol yechildi. Endi keyingi misolga o'tamiz. Hop, keyingi misol 12 ni ishlab ko'rsataman. Qolgan 10 ni ishlaysizlar. Hop. Eslatib o'taman, bu Java'da boshqacharoq ishlanadi. Java'da kiritish operatorlari mavjud. Ya'ni kiritishga oid funksiyalar mavjud. Hop, bizda ham bor-ku, lekin ular kerak emas, ishlatilmaydi. Hop. O'zimizni boshimizni qotirmasdan oddiy variable'da ishlab ketaveraylik. Ko'radigan bo'lsak, bizda a va b berilgan bo'lsa, c bilan p ni topish kerak ekan. Ya'ni 12-chi misolda berilgan degan narsani sirasi variable'ga olib ketasizlar. Misol uchun a berilgan ekan, b berilgan ekan. Misol uchun 3 4 c ni topishim kerak ekan. I mana nimani topishim kerak ekan? P ni topishim kerak ekan. Hop, c-imiz bizda nimaga tengligini yozib qo'ygan. Ildiz, ya'ni birinchi ildiz ochilar ekan. C teng deyman. Mes s squared, ya'ni square. Bu ildizni beradi bizaga. Ildiz ichida a kvadrat qo'shilgan b kvadrat bor ekan. A kvadratni biz mana bu ko'rinishda yozsak bo'ladi, qo'shilgan b kvadrat. Bu ko'rinishda yozsak bo'ladi yoki a kvadrat bilan b kvadratni mes pov ko'rinishda ham yozib ketsam bo'ladi. A kvadrat i mana bu yerda
size bal bo'lishiga b kvadrat yozishim mumkin. Ya'ni ikkala yo'l ham to'g'ri. Ko'radigan bo'lsak, mana a kvadrat b kvadratda yozib berdim. Hop, endi izohladim. Mana endi hamma qaymiz juda ham oson ekan. Ya'ni a plus b plus c. Hop. Shu tripda narsa aytib ketdik. P ni tepaga yopib qo'ymanglar. S ni pastda yozinglar, chunki S ni topib keyin bu yerga qo'yib beradi sizlarga. Mana ko'radigan bo'lsak, 5 bilan 12 chiqarib berdi. Hop. Bo'ladi. Ana endi sizlarga vazifa bo'ladi. YouTube'da kommentariyalarda yozib qoldiringlar javoblarni hammasini yozib qo'yganingizdan keyin unda kopya qilib YouTube kommentariyasiga tashlasangiz ko'rib berishga harakat qilaman xudo xohlasa. Hop, 40 ta misol sizlarga vazifa.